Allah aytay jonim balam quloq solgin Allah. Shirin Allah tinglab orom olgin balam Allah ko'zlarim Alla aytay jonim bolam quloq solgin Alla shirin Alla tinglab asta Parvo qilma Alla yo Alla baxtimga sen katta bo'lgin Hazo bo'lma Alla baxtimga sen katta bo'lgin Hazo bo'lma Alla Bu qo'shiqmi? Bu qo'shiq emas Alla Bu qo'g'irchoqmi? Yo'q, bu chaqaloq. Uni ham onasi tashib ketganmi? Yo'q, uni onasi menman. Men ham o'ynasam maylimi? Xo'yoq. Lekin men buni dadasi bo'lardim. Uyg'otib yuborasan. Isming nima? Risola. Seni kichi? Shavkat. Aytay jonim bolam quloq solgin Alla Alla aytay jonim bolam quloq solgin Alla shirin Alla tinglab asta uxlab qolgin Alla shirin Alla tinglab asta uxlab qolgin Alla yuzlaringga tomgan suvga hayron bo'lma Alla yo baxtimga sen katta bo'lgin xazon bo'lma Alla baxtimga sen katta bo'lgin xazon bo'lma Alla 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 yo shu qo'shig'ing juda ham yoqadi Bu qo'shiq emas, dadasi. Bu Alla. Alla necha marta aytishim kerak? Endi hech shunday. Esingdami, yoshligingda qo'g'irchog'ingga rosa shu qo'shiq aytib berarding. Bo'ldi, bola uxlagan bo'lsa. Keting. Yur. Voy, biram qaysarsiz deb boring.
Dede turin, dede. Turin. Turin. Dayıcağım bana. Yaşlam aldın mı? Ne vakit turu aldın? Turin, siz keçe vade verip koyduyuz bugün tağıya boramandı. Turin, turin tez. Bala. Turin. Hazır. Turin. Hazır, hazır, hazır. Turin. Bala, kara, bu mesela sen koçaya çık. Velosipedini hayda ortalarını bilen. Ertege albatta takı varamız. Yok, bugün, bugün, bugün varamız. Turin. Turin. Oğlum, kim çarçın? Turin. Anası. Turin. Ha? Ha dedesi? Ne mi oldu? Turin. Oğlumuzu alıp şuna koçaya çıkıp eğlendirip gelin. Biz keyin ertege vahli takı varamız. Vay. Ne mi oldu bir kız balım? Kecha toqqa boraman deb va'da berib qo'ydilar. Obormayaptilar, yo'da otdilar. Ertaga olib boramiz deb. Shunaqami? Dadasi? Va'da berdingizmi? Va'dangiz ustidan chiqishingiz shart. Sizlar ona o'g'illar bir bo'lib meni suvga olyapsizlarmi? Ertaga boraylik? Yo'q, bugun boramiz. Shunaqa deb berib qo'yish, turing. Bo'la qoling, dadasi, bu nima qilganingiz? Hozir xafa qilib qo'yasiz o'g'limizni. Turing. Bo'la qoling, turing. Turin. Bo'ling, turing. Bo'pti, mana turdim. Boramizmi? Boramiz. Urre! Bo'pti, bor, kiyimlarni yig'ishtir, hozir boramiz. Kel, bola. Kela qol. Bola, kiyimlarni yig'ishtiramiz. Yur, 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 yur. Vay ma bodam mı? Qalay mo'xlab yotibsizmi? Nima deysan? Turing, bo'la qoling deyapman. Qara. Xotinjon. Labbay. Sen o'g'lingga tushuntir. Nima? Dadang kech chiqdi. Kech kelganlar, charchaganlar. Ertaga olib boraman deyaptilar degan. Xo'p, o'zing aqllisan-ku bordi. Aqllimi? Hozir shu gaplaringizni o'zingiz turib o'g'lingizga tushuntirasiz. Bo'la qoling. Voy. Sen menga oshnamisan yo ayiqqa oshnamisan? Ayiqqa o'xshagan sizga oshnoman. Tura qolsingizchi. Yo, bo'pti, bor, aylanib kelinglar, boringlar. Ona o'g'il. Turing. Turing, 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 tursingizchi. Turing, qani odamsiz, nima va deb yuribsiz? Bor, bo'pti, uyqum ham dabdala qildi. Bo'ldi, turing. Dadasi, turing. Bo'ling, turing, turing, tura qolsingizchi. Turing. Bo'ldi, mana turdim. Bo'ling, hali qiladigan ishlarim ko'p. Çöpü, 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 çöpü. Hadi yüz kolyesi yuvası bari. Kolyeyle dur ses iç. Bozu, sen de mi buldun? Ne? Sen kalkıydın. Thank you.
desem suyunar dilim. Sevgilim söz desem uyunar yolum. Sevgilim sevgilim. Sevgilim söz desem kıyınar dilim. Sevgilim söz desem suyunar dilim. Sevgilim söz desem uyunar yolum. Sevgilim Mayli bolam, faqat uzoq ketma. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Ehtiyot bo'l. Qattiq chopma, oyog'ingni tagiga qarab yur, xo'pmi? Xo'pmi, xo'pmi, xo'pmi? Qaysarligi ham o'zingizga o'xshaydi, tovba. Ichamda. Qaysarligi senga o'xshaydi. Yo'q. Mehribonligi menga o'xshaydi. Qoranga yoqmay qolsa, ehtiyot bo'lgin. Aytdim uzoqqa ketmadi. Bilasanmi, bu dunyodagi eng baxtli inson kim? Xo'sh kim ekan? Mana shu chiroyli shiringina pahlavon o'g'lini otasi. Aha. Ya'ni kim? Men. Hoy, voy, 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 yoqmay qolsin-a. Sizdan ham baxtli inson bor, bilasizmi u kimligini? Yo'q, kim? Bilmaysizmi? Yo'q, bitta bandi. Yo'q. Ha? Man? Qanaqasiga? Chunki mana shu shiringina pahlavongina o'g'lini menga hadya qilgan insonni yoriman. Dadasi? Ha. Haligi sizgacha bir yangiligim bor. Thank you.
alaykum opacan. Kiring. Assalamu alaykum. Merhamet, merhamet. Oturayım. Sizi biraz bezovta kıp koydum. Uzur. Hiç kısı yok. Hiç tamam. Kandı gep boşlasam eken. Bundan anca yıl avval singlim Toshkentga o'qishga kirgan edi. Shu desiz, yoshlik qilib bir yigitga ko'ngil qo'ygan ekan. Undan homilador bo'lib qolgandi. Xo'sh. Keyin u yigit farzand dunyoga kelgandan keyin farzandini tan olmabdi. Xo'sh. Tinch. Shundan keyin singlim vaziyatdan chiqish uchun o'zini nomusini oqlash uchun farzandni mana shu sizni mehribonlik uyingizga qoldirgan ekan. Chinarli. Menga qarang. O'sha chaqaloqni shu bizni mehribonlik uyiga olib kelgani olib kelganmi yoki boshqa mehribonlik uyiga borganmikin? Singlim aynan mana shu masalda sizni masalingizni aytdi. Bilasizmi opa? Singlim og'ir dardga chalingandi. O'tgan oy umrini oxirgi kunlarida menga hammasini aytib berdi. Opajon, işte. Sizga yuragim tub-tubidagi hamma dardlarimni aytdim. Kunim bitganga o'xshaydi. Yo'q. Sizdan bitta iltimos. Qizimni toping. Xo'p, birga topamiz. Hali yaxshi bo'lib ketasan. Oyoqqa turib ketasan, singlim. Qizingni birgalashib topamiz. Sen ham o'tira olma. Opajon. Bilasizmi? Kızımı onun kulağını tegide kopkora bir dona hali bor. Hop. Ahır geldim asım. İşittiyse. Ahır gideyim mi? Can singlim. Ahır gideyim mi? Hala ayakı durup gidesen. Birgelikte. Kızını yem topamız. To'ylar qilamiz. Birgalikda singlim. Opajon. Eshityapman. Men darrosa o'lay. Jiyarim. Yuragingda shuncha darding bor ekan. Nega opangga aytmading, jon singlim? Allah ahiretini obod qilsin. Günahlarını mağfiret qilsin. Jigarim. Manzilni, yo'laklarni, mana shu mehribonlik uyini. Menga qarang, o'sha bolani biron belgisi bormikan? Eslab ko'ring. Ha. Qaysi yillar edi? Nechinchi yillar edi demoqchiman. Singlimni aytishi bo'yicha agar yanglishmasam 20 yil oldin ekan. Chunki sababi men aniq bilaman. Ana shu 20 yil oldinlar
Toshkentga o'qishga kelgandi. Ha, aytgan chopa. Farzandi qiz ekan. O'ng qulog'i ostida xola bor ekan. Opajon, ana shu yillar siz shu yerda ishlaganmidingiz? Yaxshilab eslab ko'ring. Esimga tushdi. Ha. Esimga tushdi. O'sha kuni yomg'ir yog'ayotgan edi. Juda ham qattiq yog'ayotgan edi. Hech ham tinmadi. Tashqaridan bir chaqaloqning ovozi. Juda baland ovozda eshitildi. Yugurib chiqdim. Qarasam, yana yurgaklangan bolani tashab ketishibdi. Opajon, o'sha qiz qayerda hozir? Sizga xabaringiz bormi? U qiz allaqachon ulg'ayib, turmushga chiqib ketdi. Shu o'zimizni mehribonlik uyida bir yigitga ko'ngil qo'ydi-yu, turmush qurishdi. Yo'q. Ha, ammo lekin umrlari qisqa ekan. Avtohalokatga uchrashib, ikkalasi ham olamdan ko'z yumushdi. Yo'q, ammo ularning bir farzandi bor. Ha. Bir farzandi bor ularning. Yo'q. Ha. Ularning o'g'ilchasi bor. U qayerda? Men hozir olib kelaman. O'tirib tur. Rostami? Ha. Kelaqa. Salom. Assalomu alaykum. Qattiqroqdi, Behruz. Assalomu alaykum. Behruz, bular seni xolang bo'ladilar. Va alaykum assalom, bola. Bola jonim. Siz meni xolam bo'lasizmi? Xolang bo'laman. Oy, men tanishman. Oyni ham taniyman. Buyini ham taniyman. O'zim o'rgilib ketdi. Bolam, jon bolam, men bilan ketasanmi? Ha, ketaman. Seni olib ketgani keldim. Rostami? Sen hop ketgani keldim. Ketamiz. Hop. Ha. Behruz, meni tashlab ketasanmi? Sizni ko'rgani kelib turaman. Tez-tez kelib turasan? Ha. Uy, o'zim o'rgilay. Qalaysizlar, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Mana men uyda dam olib o'tiraman, massa qilib. Yaxshi, rahmat. Da, bilardim, chiroyliligimni. Iye, opang ketdimi, bola? Ha. Ha? Kelaver. Oyjon, assalomu alaykum. Ha, oyga deb baqirarding bu safar. Jonim bolam. Yaxshimisiz? Jonim bolam, jonim. Ay, kelsam. Qachon kelding? O'tir. O'tir. Kelsam yo'q ekansizlar. Qayerda edingiz, oyi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, bolam. Kim bu? Hozir. Maftuna opang. Meni qizim. Senga opa bo'ladi, bolajonim. Bu esa keng Behruz. Ukam? Qizim. Xolayni qizi to'g'risida gapirgandim. Esingdami? Ha. Esladim. Esladim oyi. Topdim. Ismi Risolat ekan. Lekin baxtga qarshi jonim bolam. Risolatam umri qisqa ekan, avtohalokatda vafot etibdi. O'sha yerlarda turmush qilib, baxtli bo'lib bir yigitga ko'ngil bergan ekan.
ana şularını meyvesi. Bolam, endi biz bilan yashaydi. Men xolayni aytganlarini, vasiyatlarini qilyapman. Biz bilan yashaydi? Ha. Gaplashib olsak bo'ladimi, oyijon? Ha? Behruz? Jonim bolam. Jonim senga qurbon bo'lsin. Bor, oshxonaga qaymoq bilan noningni qo'yib qo'yganman. Sen yeb tur, xo'p. Choyni o'zim borib damlab qo'yib beraman. Qaymog'ingni yeb olam, bor. Bor. Hozir boraman men. Nimaga jahling chiqyapti? Bu nima deganingiz? Biz bilan yashaydi deysizmi? Ha, o'zingiz zo'rg'a ro'zg'or qilayotgan bo'lsangiz. Baqirma. Ha, akalarim ham alohida bo'lib chiqib ketishgan. Kelin poshalaringiz gapiga kirib. A meni ham zo'rg'a o'qitayotgan bo'lsangiz, o'qishimni 1 yil qoldi. A buni xarajatlarini o'ylang, oyi. Jim bo'l. Hali menga o'qishini tashadib qo'ymang tag'in. Demayman. A mehribonlik uyiga topshirib yuborish kerak buni, oyi. Qizim, yuk qilib nima qilasiz? Jim bo'l dedim senga. O'sha yerdan olib keldimmi? Endi qaytarib olib bormayman. Yetimni haqqini Alloh beradi qayerda bo'lsa. O'ylab gapir. Bolani dilini og'ritmagin. Tushundingmi? Dardisar. Jim bo'l dedim senga. Alloh umrimni uzun qilsa, o'qitaman ham, uylantiraman. Sen ham quruq qolmaysan. Seni ham rizqingni beradi Xudoyim. Ya. Men xolayni vasiyatini yo'lga qo'ydim. Bo'ynimdagi qarz. Ertaga u dunyoga borsam, ko'zlariga qanday qarayman? Mana shu gaplarni gapirib, jigarimni joni uzildi. Mayli, hayotda xato qilgan ekan. Xudo gunohlarini kechirsin. Lekin bolalarda gunoh yo'q. Mayli oyi, sizga nima ham deyolardim. Hali buni o'qitaman ham dersiz. A kim kechalari? Ha, o'zingiz yolg'iz boshingiz bilan katta qilayotgan bo'lsangiz. Endi qizim, qiynalib qolmang deyman. Sen och qolding. Yo kiyimsiz qolding, bolam. A? Keldayalaring akalaringni olib chiqib ketgan bo'lsa, bir oyog'i shu yerda, hech xavotir olma. Keyin menga ermak u bola. O'qitaman, uylantiraman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni o'qishlaring yaxshimi? Ko'p gapirma. Yaxshi, rahmat. Imtihonlaringni hammasini yopib, chiroyli bo'lib kelgandirsan? Yopdim. Tugatdim imtihonlarimni ham. Yaxshi, mayli. Qizim, sendan bitta iltimosim. Jigarimni bolasini turt qilaman, ranjitma, xo'pmi? Men Allohning yonidaman. Singlimni yonidaman, so'z berganman. Iltimos, meni ham dilimni og'ritmagin. Yo'l charchog'i bo'lgandirsan. Damingni ol. Sen yaxshi ko'rgan ovqatni pishiraman. Boladan xabar olay. Tushundingmi gaplarimni? Xo'p, oyi. O'zim bilaman nima qilishi bu yetimchani. Qarab tursin hali. Oy, voy, telefonim. Buva, oyimni ham dadam men ularni sog'ingandi. Ular men shunaq sog'inishadimi? Bolam, sog'inishadi. Seni uzoqlardan kuzatib turishadi bolam. Ular hozir qayerda? Osmonlarda. Bilasanmi ular nima deyishadi? Meni Behruzim o'qisin. Odamlarga mehribon bo'lsin. Yaxshi-yaxshi o'qishlarini bitirsin. Yaxshi inson bo'lsin. O'zini vataniga xizmat qilsin. Oliy janob odam bo'lsin deb kulib turib seni duo qilishadi bolam. Sen o'qishing kerak bolam. Alloh umrimni bersa seni o'qitaman. Katta odam qilaman. Xudo xolisi bo'lam.
kuzeniyim. Oğla. Dünyanın işleri şuna kayken de. Mayla, şükür. Oğla bula. Meyyan ettim. Bolam, sovudi choying o'g'lim. Mana qizim, choy. Bola jonim o'zim. Qara, kecha bozordan sen uchun ataylab mana shu asalni oldim. O, kuch-quvvat bo'ladi. Onigining o'rgilsin, buvigining o'rgilsin. Oyi, ha o'zi yoliydi-yu, qop-qotta bola-yu. Mayli, mayli qizim. Meni o'zimga yoqyapti. Indama. Menga ermak bo'ldi. Allah'ını bergen nimetinden uzun var gülay. Bırak şuranı gön, iç. Menge kızı kızım. Men katık sütlerimi satıp geleme. Ülkeyini aptaki çıkarma. Men bozorga borup geleme. Sen bugün borma gine. Openg uydakko. Bergeleşip oturuyorlar. Ha? Hop bayacağım. Sataman o kaytaman benim. Ha. Bir yerlerini yığıştırıp. Qozonga ovqatim sop qo'ygin. Keyin maktabga hali bor. Yozish chizishni o'rgatsang, ancha sendan o'rganadi bolam, xo'pmi? Yaxshi o'tiringlar. Qara bola o'zingga, xo'pmi? Men tez borib kelaman sotib. Klientlarim kutib qoldi. Menga qara. Yozing deb qoldim hali sen. A? O'rgataman yozishni. Hali shunaqangi o'rgatamanki, pushaymon bo'lasan. O, yeyman buni. O, zaharinge. Tez çayına. Ha, orta. Vay, amalap dur endi. Çetel petel geçen damagani ketti deb qo'ya qo'y, xo'p. İsmim etib qo'ymadingmish qilib. Bo'pti. Hal o'qish boshlansa gaplashamiz, xo'p? Bo'pti, mayli, bo'pti, bo'pti. Xo'p, xo'p. Xo'p. Hammasi hal. Alo, assalomu alaykum. Kim bu? Bu Nasibe'nin numarımız, bu Maftun opamın numarları. Vay, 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 vay başarıyım kursun. Alo, alo, man, alo. Vay, vay, ne makıp koydun? Oğlum ne makıp koydun, ne makıp koydun? Kim telefon kıldı hazır? Ne dedi? Ha, mangi kara ne dedi? Ne mangi yaparsan, ne mangi kolun git, ne mangi telefonun git de girersen. Başarıyım kursun. Keçireyim başarıyım. Keçireyim ben yandı. Ne meni telefonumga tegirasan? Kim ruxsat berdi senga? A? Men aytgan joydan yaxshilab tozalab qo'ydingmi? A? Pollarni, chaynani artdingmi menga qara? Kechiring degan. Kechiring boshqa qilmayman. Endi o'zing kelding. Endi borib chaynani artdim. Bor tez bo'l. Yo'qol ko'zingga ko'rinma. Itvachcha yetim vachcha. Rasvo qilding hamma yon. Oyjon. Shu qishloqqa kelganimdan keyin dugonalarim bor-u mahalladagi. O'shalar ha kepsan, biron joyga aylanishganmi, maza qilib o'tirganimi, chiqmaymizmi degandi. O'shanga atab qo'ygansiz bormi, oyjon? Atab qo'yganim bor. Lekin bir shartim bor, bola. Tomorqani eng pastidagi yerdagi sabzilarni kecha qaziladim, omborxonaga qo'ydim. Ana shu yerni chopasan. Mayda qilib kesaklarini ham chiroyli qilib chopib qo'yasan, suvlarini sepib qo'yasan.
Keyin yaxshilab ko'kat ekaman men. Shularni qilsang, atab qo'yganimmas, nima so'rasang beraman bolam. Oyjon, shuni akalarim kelib qilsa bo'lmaydimi? Akalaringni vaqti yo'q, hammasi ishlaydi. Tushundingmi? Ha, bayjon. Eshikmi? Azra xola. Voy. Assalomu alaykum. Ke, bolam, ke. Ke. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Vaalaykum assalom. Qalaysan? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'yin yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Rahmat. Ukalaring hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi, Xudoga shukr. Ha. Bilasiz-ku, sizni sog'inaman. Sizni xorob turgim keladi. Qorning yochmi? Yo'q, qornim to'q. Matu shahardan kelib qopti-da. Qalay, Matu shaharli. Matu emasman. Maftunaman. Obbo, shaharli bo'lib ketdingiz. Yoshligingizda matu matu deb yurardingiz-ku, tu-tu-tu qilib tovuqlarni quvlab yurardingiz. Epishdi. Hazlashaman-da. Qalay shaharli, yaxshimi? Ona yaxshimisiz? Menga qara, men yaxshiman. Bolam, kepsan, kepsan. Shu kunlarda issiqdan ozgina mazam qochyapti. Meni ertaga bozorga olib chiqibdi, bolam. Ertaga? Ertaga. Bo'ldi, yes qilamiz. Bo'lib borasan-a? Bo'ldi, kelaman o'zim. Shakar, tuz, yog' deganda uyda ozgina kamayapti. Xo'p bo'ladi. Olib borib kelaman. Oyjon. Ha? Chopiradigan joyim bor, chop. Chopiradigan joyim bor. Yo'q. Ketmo yo'q biz uyda, lapat kelaman. Ha, to'g'ri qilasan. Yo'q, maftunachi yerni sog'inibdi. O'zim qilaman, oyjon. Ko'katlar ekib beraman deydi. Sen meni bozorga borib kelsang bo'ldi, xo'p. Olib borib kelaman. Men o'zim ketmonda. Qanaqa chopish ko'rsataman o'zim. Yo'q, olib ketaverasiz. Shaharlik qiz. Rahmat. Ahmad. Bo'pti. Ikkaling bir-biringni ko'rsang xuddi kelisha olmagan tovuqdek bir-birining doningni talashasan. Qo'y, bor. Onangga salom ayt. Xo'p? Xo'p. Biz uyda qiladigan yumushlarimiz bor. Ertaga kelasan. Bo'pti. Soat 3 to'rlarga kelsang peshindan keyin men tayyor bo'laman. Xo'p, bo'ladi. Bozorga borib kelasan, xo'pmi? Qarasang qarab qo'y, joningda. Bo'pti. Juda ajoyib bo'ladi, maftuna. Yaxshi ko'raman. Beg'ubor. Ota-onasi ham yaxshi. Ilohi baxtini topsin, umri uzoq bo'lsin. Yur Odiljon, yur bolam. Ancha o'zi seni kutaverib kech qolib ketdim o'g'lim. Ancha-muncha oladigan narsalarim bor. O'zi Nazira, ha? Xo'p. Kech qilib ko'p narsa olmaysizmi? Vaqtim yo'q-da. Ketishim kerak. Yur. Vaqtim yo'q deysan, bir marta senga iltimos qilibman. Ha, kuniga 10 marta u yoqdan bu yoqqa o'tasan, darvozamni tegidan, mashinangni tirillatib. Endi men bitta iltimos qilganimda vaqtim yo'q deysanmi? Yur. Endi bilasiz-ku, sizdan xabar olgim keladi. Sizni yaxshi ko'raman. Undan tashqari Maftunani shahardan keldimi, yo'qmi qarab. Maftunani nima qilasan? Xolajon, Maftunani yaxshi ko'raman-da. Ay bilasan, Maftunani shaharga uzataman, o'qimishligiga. Ikkinchi gapirma, oldimga tush. Hali oladigan qancha narsa bor. Assalomu alaykum hammaga. Voy uzr, jonli efirga ham chiqmay qo'ydim-e. Bilasizlar, chet eldaman, Antaliyadaman. Aytgancha qaranglar, Antaliyada shunaqa o'zbekona mehmonxonalar ham bor ekan. O'zim ham rosa hayron qoldim, to'g'risi. Asal bo'lib kiyinganimni qara. Rahmat. Xudo xohlasa O'zbekistonga borsam, hammalar bilan Antaliyadagi sarguzashtlarimni bo'lishaman. Oy, bu yerda ob-havolar shunaqa zo'r. Hal o'zim O'zbekistonga borsam, chiroyli qilib ta'riflab beraman. Ha, rahmat. Maftun opa. Uy. Kim nima qilding yana? Nima qilding? Bashchiri qursa hozir mana endi men seni endi yurtolarga qamab qo'yaman, tushundingmi? Bashchiri qursa yo'qol ko'zimga ko'rinman. Rasvosini chiqardi hamma joyda. Thank you.
Soğuk gittim. Lekin betten çıkmayayım ha. Yer doludan korkamam. Uykum gelip git yaptı.
Soğuk. Güzel soğuk. Apa, sizge ezilgenlerden bir miyim ha? Her daim yakışılarını verim. Uziz yakışı mı siz? Ahvallarız yakışı mı? Nabiram sizi kıynap koyma yaptı mı? Nazır abi? Nazır abi tinçliyim mi? Ha? Tinçliyim mi? Adı? Oo. Ne oldu? Verin. Rahmet abla. Sağ ol. Yok yok. Mazar izi versin. Bana pulunu bir yerge koydu. Rahmet abla. Aycan. Aycan. Ay, sizi cidden cidden sağlık etmem. Ben hem seni cüde cüde sağındım bala. Aycan, ne gibi taşıp gittiğinler? Biz seni taşıp gitkenimiz yok. Biz daim yanındamız. Sen bilen bir gelmez. Yanında. Maftunu falan benim. Uş yaptılar, kuburş yaptılar, korongu yurt tuğlagi kamap koymandıp korkut yaptılar. Boldu. Maftun okalim boş kuburş mıydılar? Endi. Hamas yakşı boladı. Aycan sokat git yapma. Neki bolacağını? Kıyaş isteyerdi. Şimdi sokat mıysan? Cüde cüde sokat yapma. Ama siyahşı boladır. Aycan, Allah'a et verin. Kilo koy. Allah'a et ay. Canım balam, kulak sal ki anla, anla aytay. Canım balam, kulak sal ki Şirin Allah'ım tinglab asta uxlab qolgin Allah Şirin Allah'ım tinglab asta uxlab Yüzlerinde tongan soğuk'a hayran bulma anlayan bahtın gelsin Kazan bulmaz
gelsin katta bulgun hasan bulma. Thank you.
Uxlayaptım. Uxlamasa. Bolamız uyğat. Bilaman. Bolamızı qanchalik yaxshi ko'rishingiz. Lekin u hali yashashi kerak. U biz naslimizni davom ettirish kerak. Uyg'onsin. Yashasin. Biz qo'limizdan kelganini qildik. Yo'q. Faqat o'ldi. O'ldi dedi. O'zingiz bosing, o'zingiz bosing. Yaxshi ham vaqtida olib kelibsizlar. Yana kech qolganingizni bilmadim. Birozdan so'ng palataga olamiz. Yaxshi. O'g'ringizdan baraka toping. Marjon. Yo'q, o'zingiz shukr.